Aleyküm selam. Kaysın. Buldu buldu abla yok. Menge. Kontrolar bunlar büyükler. Mektabımız ge. Mara şu blog yapımızda uzun tabir körlü gibi lan. Blogger yana masla. İktisatçı segen bunlar. Biznesmen. İkramcan da. Aybek. Aybek. Tamam. Tashrif sizlarga o'zlarini maslahatlar bilan o'rtoqlashishadi. Bo'ldi, bo'ldi. Menga opa mail, keyin doskani, latta bu saatgani. Doska kerak bo'ladi opa menga. Doska ochib beraylikmi? Latta bilan nima bersanglar, mail ishlataman. Nechinchi sinf? 10-11. 10-11. Bo'ldi. 11 bit kızım, şu mene üçer gençler de, hemen en hayatın enge. Hop, salamu aleyküm yine bir bar. Ben, Aybi Kasimif ben. Hatırcağım, otur oylar, ben ustazla indik, ders bir işkime bas ben. Lekim uzman, ustaz ben, şagirdlerim var. Maytep'te ders vermeyim ben. Derslerim köpüra köçede, dünyavi bizneske ait ilimle veremem. Doğrusu. Sizlarga bugundan kelishni maqsad kelajakda o'zlaringni yo'llaringni maqsadlaringni topib, o'z orzularingizga erishishga. Kim o'z orzusi bor, вообще, bitta orzusi bor. Qo'llaringizni ko'taringlar. Bitta bolada orzu, qizlar sizlardachi? Hammada orzu bor, hamma. Hali mashina, uy, joy deganda hech kim nimasi yo'qmi orzusi? Ammo o'zingizni qo'llaringizni ko'tarmayapsizlar. Ya'ni o'sha orzu maqsadlarga erishishga ozgina bo'lsa ham qissam yordam berish, yo'lni ko'rsatib berish ilm bilan. Xo'p. Bo'ldi. Internetda bitta video tarqalgandi. Xitoyliklar yo Xitoy yo Yaponiya bolaga kelajakda ish farzandini bilish uchun bitta qo'liga g'ish, bitta qo'liga kitob berishgan. Yarim soat ko'tarib turgan. Qaysi biri og'ir deb o'ylaysizlar o'sha paytda? G'ish og'irlik qiladi, to'g'rimi? Kitob yengilroq. Lekin aslida kitob o'zi u shunaqa narsa, uni yutib yuborsiz bo'ladi. G'ishni yutib yuborolmaysiz. G'ishni ko'tarib yurish kerak. A kitobni o'qib chiqqaningizdan keyin ilm sifatida o'zingizga singdirib yuborasiz. Endi to'rt xil toifa inson bor. Umuman Robert Kiyosakini biznesga oid kitoblar kimdir o'qiydimi, o'qimaydimi? Bormi? Hech kim o'qimagan-a? 5-6 kitob beraman. Yozib olsanglar yaxshi bo'ladi. Bu sizlarda hayotlaringizni o'zgartirishga o'zgartiradigan kitob. Sizlar tengqurlaringiz mana shu shogirdlarim bor, oyiga maktabda o'qib turib 500 dollar, 1000 dollar pul topishadi. Hozir ham. Sizlardan ham yoshlaring ham bor kerak bo'lsa, 8-chi sinf bolalar ham bor. Pul topayotgani. Mana maqsadim sizlarga pul topib, kelajakda qanday pul topib, o'zlaringni yo'llaringni, bizneslaringni nima qilishga. Bu ayollarga ham tegishli, qizlarga, bolalarga ham tegishli. To'rt xil toifa inson bor. To'rt xil toifa inson bor. Birinchi xil toifa insonlar ishchilar. Ya'ni g'ish ko'tarib yuradiganlar mashinalar bo'ladi. Ishchilar hech qachon aqliy mehnat bilan hech qachon shug'ullanmaydi, faqat qo'l bilan ishlaydi xolos. Faqat qo'l. Yugur, yetim, olib kel, to'rkvor, kesvor, tog'vor, buqvor bo'ldi. Boshqa ish qila olmaydi. Faqat mana u ishlaydi xolos. Mana u umuman ishlamaydi. Ikkinchi toifa insonlar bor. Bular usta deymiz. Ya'ni bu ustalar bularga nisbatan 10 karra ko'proq pul topadi. Bu kim? Bu o'zini ishini mutaxassislari, o'zini ishini professionallari. Prokuror, doktor, vrach, avtomobil ustasi, hattoki mana malar bor-ku. O'zini nima deydi? Shpaklovka qiladi-yu malar. U ham bunga nisbatan ko'proq pul topadi. Madikor bozorida aksariyat mana ular yuradi. Bular hech qachon madikor bozorga chiqmaydi, bular o'zini ishni qilib yotibdi. O'zining ishini professional mutaxassisi. Bularga nisbatan 10 karra ko'p pul topadim. Oddiy bitta avtoelektrik ham hozir oyiga 500 dollar, 1000 dollar pul topadi. Ikkita atvorka bilan 11 bilan ish qiladi. Men o'zim bitta ustani oldiga borganda 100 ming so'm pul tashlab ketaman. Boshlanadi, nimadir yarim soat nimadir qilib qo'yadi, 100 ming so'm. Yana mashinani o'chirib ketaveradi. Shunday hisob kitob qilsangiz, kuniga 50 dollar pul topadi. Usta. Ya'ni o'qituvchilar ham shunga kiradi. O'zini ishini mutaxassisi. Professionallar. Uchinchi xil toifa insonlar bor. Bular biznesmenlar. Bular ichi dangasaroq inson.
Lekin mana birinchi toifa ertalab 9-ga ishga boradi, kechqurun 6-da ish tugatadi, uyga kelib, keyin ko'chada yuradimi, nimadir qilib yuradi. Vaqtini nimadirga sarf qiladi. Bu ishlasi taxminan 8 soat yoki 10 soat ishlaydi. Goh paytda endi ko'proq ham ishlaydi, pul kerak bo'lsa. Bu usta bunga nisbatan jam 10 soat ishlab olmaydi. Asosiy ishlaydigan vaqti 5 bilan 6 soat o'rtasida. Aqliy mehnat ko'proq chaqiladi bunga nisbatan. Manolar, bular ikkovga nisbatan bular ishlaydigan bo'lsa, kamida yo 15 soatdan boshlab 24 soatgacha ishlaydi. Moyka uxlayotgan paytda bu ishlayotgan bo'ladi. Bu aksariyat aqliy mehnat bilan shug'ullangan bo'ladi. Bu nima qiladi? Bu ustalarni oladi, ishchilarni oladi, bitta kompaniya barpo qiladi. Zavod barpo qiladi. Maktab, universitetlar, ishlab chiqarishlar, fabrikalar uzoqlar. Bu ishlamaydi bu. Bu qo'li bilan ishlamaydi, faqat aql bilan ishlaydi xolos. Ana unga buni bor qilib kelasan, sen buni qilib kelasan, bu buni qilib kelasan, bu buni qilib kelasan. Mana shunaqa ish bilan shug'ullanadi bu. Ya'ni, lekin daromadi bularga nisbatan 10 karra emas, 100 karrada, 1000 karra, hatto undan ham ko'p bo'lsa kerak. To'g'rimi? Biznesmen, tadbirkor inson bularga nisbatan yana ham ko'proq nima qiladi. Lekin ko'proq mas'uliyat oladi bo'yniga. Buni har birta insonni ro'zg'orini nima qilishiga mana shu inson sababchi bo'ladi. Endi 4-chi toifa insonlar bor. Investorlar. Dunyoning eng dangasiz insonlari mana shu bo'ladi. Qachon qaramaysiz, dunyoni bir chekkasi dam olayotgan bo'ladi. Qachon qaramaysiz, vobshim ishlamaydi bular. Bular 1 yilda ishlasa, 1 soatdan ja bo'lsa bir oy ishlab beradi bir yilda. O'sha bir oyda 1 soat, 2 soat ishlaydi bo'ldi. Nima ish qiladi bular? Bular bor pulini mana u insonga keladi. Bu biznesmen buni oldiga keladi. Boy aka, bitta nima klinika ochsa bo'lar ekan, ja talab bor ekan shu klinikaga. Bitta klinika ochaylik dedi, necha pul dedi? Ha, 100 ming dollar pul kerak qurilishga, bunga desa, bo'ldi, necha foizi meniki dedi. Bo'ldi, 30 foiz sizniki, 70 foizi bizniki desa. Bo'ldi deb 100 ming dollar bunga pul beradi. Bu keyin ustalarni topadi, vrachlarni, ishchilarni topadi, qurgani. Qurib bitta klinika barpo qiladi, buni yiliga 30% daromad olib yuradi. Shu bir oyda bir marta aytdim, 20 ming deb hisob kitobi, pul tushibdi dedi. Shuni ko'rib, shu yerda ishlab beradi xolos. Qolgan paytda rasxod qilib yuradi xolos. Lekin mana ishlaydi. Bu ham bularga nisbatan ko'proq pul topadi. Endi savol. Sizlar qaysi tomonda bo'lmoqchisizlar kelajakda? Dangasiz bo'lish hammaga yoqadi. Hech narsa qilmasdan yotish. Masjidga bo'lmoqchimisizlar? Lekin bitta narsa, baqa kelish uchun motor 3ta qadamni o'tib chiqish kerak. Oldin ishchi bo'lib, kimdir shogirdi bo'lish kerak. Ishlab berish kerak, yonida yurish kerak. Vrach sohasi bo'lmoqchimisiz? Kelajakda vrach bo'lmoqchi bo'lsangiz, ko'proq meditsina bo'yicha medsestralarni yonida hech narsa qilmaysan, prosta yonida yurib, olib berib o'rganib tursangiz ham, siz sekin-sekin o'sha universitetga topshirishga moyilligingiz ko'proq bo'ladi ilmingiz. Endi usta bo'lganingizdan keyin biznesga oid bitta narsa tushunglar. Mana bu boshqa mahalla, bu tomon boshqa mahalla. Aksariyat bizda insonlar 80-90% bu tomonda yurishadi. Kimdir mutaxassislar bo'lib, qayerdir mutaxassislik ishini qiladi. Bu tomonga o'tish uchun kitob o'qish kerak. Biznesga oid bilim bo'lish kerak, dunyoga oid bilim bo'lish kerak, munosabat bilimlari bo'lish kerak. Odamlar bilan hammani birlashtirib, hammani birga o'zingizni orqangizga jalb qilib ergashtirish uchun liderlik qobiliyat bo'lish kerak. Liderlik qobiliyati faqat ilm orqali keladi xolos. O'zidan o'zi lider bo'lib tug'ilib olmaydi hech kim. Hech qaysi biznesmen tug'ilib biznesmen bo'lmagan. Aynan bu tomonga o'tish uchun kitob o'qish kerak, ilm olish kerak, vaqtni to'g'ri taqsimlash kerak. O'shunda bu tomonga o'tasiz. Bo'lmasam qaysidir ishda mutaxassis bo'lasiz kelajakda. O'sha mutaxassislik bo'yicha yaxshi daromad qilishni boshlaysiz. Faqat o'zingizdan ortmaydi daromadingiz. Qachonki jicha ilm olib, jicha pul ko'paytirganingizdan keyin sizda bu tomonga o'tish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni o'zingizni orqangizdan kimdir jalb qilish imkoniyatingiz bo'ladi. Sizlar kitob o'qisizlar? Biznesga oid kitob o'qisizlar? Men bir ikkita kitoblar beraman. O'sha kitoblarni o'qisalaring,
kelajakda inshaalloh biznesmen bo'lishga imkoniyatlar ham bo'ladi. Bu faqat o'g'il bolalarga emas, qizlarga ham tegishli. Qizlar, tushuninglar. 99 ya'ni 10 dan 99% erkak kishini kim bo'lishi sizlarga bog'liq. Ayollarga bog'liq. Faqat 1% xolos, 0.01% erkak kishi o'z hal qiladi. Eshitganmisizlar, har bitta muvaffaqiyatli erkak kishining orqasida dono ayol kishi bo'ladi. Shuning uchun bu ko'proq bu narsa qizlarga ko'proq tegishli erkaklarga ko'ra. Bular ertaga uylangandan keyin sirasi o'zgaradi. Shu ayoli qanaqa? Ayoli yaxshi bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi. Yomon bo'lsa yomon bo'lib ketadi. U tomoni o'z nimasiga bog'liq. Xo'p, endi yana bitta savol. Sizlar qaysi tomonda o'tmoqchisizlar? Xo'p, kim u tomonda bo'ladi? Konkret demangimda qo'llarni ko'taringlar. Aniqmi? Bu qo'lni ko'tarish va'da berish bilan teppa-teng. Qo'l ko'tarmaganlar bu tomonga qarab qo'yinglar. Kegirchilikda ishchi kerak bo'lsa, ashyo qo'l ko'targanda oldiga borsa, ish topib beradi. Endi qo'l ko'tarmagan bu tomonda bo'laman, deyapti. Bularga doki vaqt payti ko'proq ish kerak bo'ladi. Bu tomonlarda ishchi kerak bo'ladi har safar. Xo'p, bitta nima bor? Misol uchun sizlarda hozirgi paytda shunaqa sharoitda sizlar ro'zg'or boqmaysizlar. Sizlarda hech qanday g'amlar yo'q. Ertaga 11da bitkizganingizdan keyin xo'p, qizlarniki tushunsa bo'ladi, uyda onasiga qarab yordam beradi. O'g'ilvonlargacha qiyinchilik paydo bo'lishni boshlaydi. Sindoshlar yig'ilishni boshlaydi choyxonaga. Qaqadir yig'ilishni boshlagandan keyin o'sha choyxonaga borish uchun cho'ntakda 50 ming so'm pul olish kerak. 50 ming so'm pul bo'lmasa bora olmaysiz. O'rlarda kimdir ishlayaptimi o'g'ilvonlar? Kim ishlaydi? Nima ish qilasiz? Svarchi. Mashalloh, malades. Mana ham svarchimi? Yana kim ishlaydi? Nima ish qilasiz? Chexolpolik. Zo'r sizniki? Mebelchilik. Mana shu 3 ta bola bo'l, bular umrini oxirigacha cho'ntakda puli bordi. Bular Amerikaga borsa ham pul topaladi. Bu bo'ladi. Misol uchun Chexolpolik jichcha borib turib, Chexolpolikda jichcha joyini ko'rsatib bersa, bitta odamga bepulga qilib bersa, bo'ldi, ketiga zakaz o'zi yetib keladi. Yoki mebel. Mebel Amerikada ham mebel bor. Dunyoning bu chekkasida mebel, Afrikada ham mebel bor. U taxtadan bo'lsa ham mebel qilishadi hali baylab-baylab. To'g'rimi? Svarchilik ustasi hamma joyda. Ya'ni hunari bor bola uji yo'q bo'lib ketmaydi. Qolgan bola hunari yo'qmi? Vaqtni nima bilan o'tkazasizlar? PUBG o'ynash bo'yicha hamma narsa chempion bo'lsalar kerak. Endi aksariyat yoshlarda maktabdagilar chempion bo'lishyapti. Qaranglar. Formulalar o'tgansizlar, fizika, kimyoda formulalar bor. Xuddi shunaqa hayotiy formulalar ham bor. Endi mana bitta narsa bor. Vaqt teng qo'shilgan pul rezultat. Ya'ni sizni vaqtingizni, pulingizni nimaga sarf qilsangiz, natijasida o'shuna insonga yetib kelasiz. Misol tariqasida mana bu ukamiz Chexol, ismingiz nima? Bahodir. Bahodir vaqtini Chexol puli yasashga sarf qilyapti. To'g'rimi? Endi mana ma'lum miqdor darasi pul beradi, ustasi pul beradi, o'zi pul topadi qatdanur. U pulni nimaga sarf qilayotgani ikkinchisi. Misol uchun Chexol bo'lib qilish uchun haligi stan o'ylay kerak, unisi kerak, bunisi kerak, to'g'rimi? Pul to'plab, bitta lek tikadigan mashinasini olyapti. Yana pul to'plab, yana dozmolini olyapti. Ya'ni vaqtini Chexol pul o'rganishga va pulini Chexol pulida anjomlarni sotib olishga sarf qilyapti. Kelajakda nima bo'lib chiqadi? Zo'r usta bo'lib chiqadi. Zo'r Chexol pulchi usta bo'lib chiqadi. Qo'lida bitta hunari bor, kasbli inson bo'lib chiqyapti, to'g'rimi? Yoki mana ukamizniki. Svarchilik qilyapti, vaqtini svarchilik qilishga vaqt o'tkazyapti. Naves qilyapti, darvoza qilyapti, nimadir qilyapti. Topgan puliga bolgarka olib qo'yapti. Keyin sekin-sekin svarka para topib qo'yapti, keyin argon olib qo'yapti, unisini olib qo'yapti. Kelajakda zo'r bitta svarchilik mutaxassisi bo'lib chiqadi. Ya'ni men hozirga aytayotganimsan, sizlarda bu narsa, ya'ni ikkinchi toifa insonga kelajakda. Ikkinchi toifa aytdim-ku, birinchi toifaga nisbatan ko'proq pul topadi. Endi mana savol. Sizlar nimaga vaqtlaringizni sarf qilyapsizlar? Nimaga pullaringizni sarf qilyapsizlar hozirgi paytda? Nimani o'qiyapsizlar? Xo'p, mana sizlarga savol.
Mana tasavvur qilasiz, sizlar katta odamsizlar. Sizlar farzandlaring bor, xuddi o'zingizga o'xshagan farzandingiz bor. Matematikada yaxshi o'qimayapti, lekin inglizchani zo'r o'rganyapti. Repetitorga qaysinga berish kerak? Matematikaga yo bunga? Ingliz tiliga berish kerak. Ha, bizda aksariyat yosh dadalarimiz nima beradi? Matematika beriladi deyishdi. Tushuninglar, agar sizlar o'sha ishni mutaxassisligi zo'r o'rmayotgan bo'lsa, vaqtlaringiz, umringiz sarf qilmanglar u narsaga. Sizda nima zo'r chiqyapti? Nimani professional darajada eplayapsiz? O'shunga sarf qiling vaqtingizni. Mayli, fizika yoqmayapti sizga, fizika bormang. Boshqa fan yoqyaptimi, o'sha fanga boring. Hamma maktabga bor desa, men bormayman deyman, to'g'risi. Men vaqtlaringizni sarf qilmanglar deyman. O'sha 1 soat fizika o'tirgandan ko'ra, undan ko'ra o'zingiz mutaxassisligi ingliz tili yoqyaptimi, ingliz tili kitobini o'qib chiqing. Lekin vaqt soat kelganda uni ham sizga yordam beradi. Shuni ham hisobga oling. Ya'ni kelajakdagi rezultatdan kelib chiqib natija harakat qilinglar. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz, ana shundan kelib chiqib turib, keyin vaqtingiz bilan pulingizni sarf qiling. Men ingliz tilini to'g'risi puflaganman. To'g'risini aytib beray. Ustozga, ustoz, menga ingliz tili vashcha kerak emas deganda, "Ish oxirgi parta saniki o'g'lim, shu darsga kelib tursang, davomatga plus bo'lib tursang, senga 3 qo'yib beraman" degan. "Bo'ldi ustoz, yesdim." Kelardim, orqa partaga o'tib, fulab-fulab qo'ng'iroqdan chiqib ketardim. 3 yil burun men internetda faoliyatimni blogerlik qilayotgan paytda menga Amerikadan, Angliyadan, Kubadan yozishni boshlashdi. Ular ingliz tilida yozyapti, emas? Unda perevodchilar ham hozirgidek zo'r ishlamasdi. Perevod qilsa, lekin aldan bag'dan qilib perevod qilib berardi. Keyin 2 oycha qiynaldim. U paytda men yasagan stanoklarim chizmasini internetdan sotardim. Bitta stanogimni chizmasini internetda $50 sotishni boshlaganman. Kuniga yo'q deganda $200 bo'lsa $500 pul tushardi har kuni. Chizmani sotgandim internetdan. Tilni bilmaganim uchun ko'p pul ketayotganini bilib qo'yganman. Ingliz tiliga pul berib qatnashni boshladim. 1 yil ingliz tiliga qatnaganman, kuniga 100 oyiga 100 mingdan to'lab ingliz tilini o'rganish uchun sarf qilgan bo'lsam $100 pul sarf qilganman, lekin tilni o'rganib chiqketguncha $1000 pul topdim ingliz tili orqali. O'shuning uchun rezultatga qarab darslarni tanlanglar, lekin ko'proq o'zlaringizni mutaxassislashtiring. Savol: kelajakda kim qanaqa bo'lishini aniq biladim, kimni kim nima bo'lishini? Kim? O'qituvchi. Inshaalloh, mana, ya'ni o'qituvchi, pedagogika, to'g'rimi? Bo'ldi, pedagogikadan kelib turib, pedagoglar nimaga vaqtini sarf qiladi, shunga qarab vaqt sarf qilasiz. Pulni ham shunga qarab. Kitob, misol uchun, pulni nimaga? Kitobni sotib olgan kitobingizni nimaga oidligini qilib olasiz. Yana qaysi kasb kim? Kim? O'g'il bolalar kim? Kim bo'lmoqchi? Shifokor. Sizniki ham qaysi sohasi bo'yicha shifokor? Stomatologiya. Oilada stomatologiya bormi? Vrachlar bormi oilada? Hech kim yo'q-a? Kim? Yo'q, opangiz kirmaydi. Xo'p, mana sizlarga kasb tanlash bo'yicha tushuntirib beray. Gen degan narsa bor, bilasizlarmi? Sizlar biologiyada o'tgan bo'lishlaring kerak genda. Genda xromosoma degan narsalar bor. Sizlarga kasb tanlashgacha tavsiyam: uyga boringlar, opoqingizmi, eng katta yoshi katta odamni topinglar. Daftar bilan ruchkani olib, dada yo opoqi, sizni dadangiz kim bo'lgan, onangiz kim bo'lgan, surishtiringlar. Bizada sharja deyishadi, sharja deydimi o'zbekchasiga? Ya'ni surishtiring. Sizni ota-bobolaringiz nima ish qilgan, amakilaringiz nima ish qilgan, ya'ni avlodingizni surishtirib chiqing. Nima ish qilishganini surishtiring. Qanaqa faoliyat bilan shug'ullantirishganini. Va o'sha faoliyatlarni hammasini birlashtirsangiz bitta yaxshiroq kasb kelib chiqadi ichidan. Iloji boricha ota-onangiz bilan onangiz tomonidagi ko'proq ta'sir qiladi sizga otangiz tomoniga nisbatan, lekin ikkovi tomonida geni ham ta'sir o'tkazadi. Surishtirib chiqinglar, nima ish qilishgan, qanaqa bo'lgan. Va o'sha kasbdan kelib chiqib turib, bir o'sha kasbni o'zlaringiz sinab ko'ringlar. Bu nima degani? Bu gen ta'limida shu narsa bor. Agar e'tibor qilganmisizlar, vrachni o'g'li ko'proq vrach bo'lib ketadi. Ashulachini o'g'li ashulachi bo'lib ketaveradi. Hopizni o'g'li hopiz, musiqachini o'g'li musiqachi bo'lib ketadi. Sabab bizda genda har bitta ta'lim genida sizni otangiz nima ish qilgan bo'lsa,
Siz kelajakda tug'ilgan paytingizda otangiz o'sha paytgacha nima ish qilgan bo'lsa, o'sha genini siz o'zingizda o'zlashtirishni boshlaysiz. Agar sizni, misol uchun, opoqingiz doktor bo'lgan, yoki opoqingiz dadasi doktor bo'lgan, yoki opoqingiz nimasi, misol uchun, qaysidir bitta mutaxassislik bo'yicha usta bo'lgan, avtomobil ustasi bo'lgan, yoki texnolog bo'lgan, yoki elektrik bo'lgan. Siz ham shu ishni qilsangiz, o'sha ishni sizga bo'lishi osonroq bo'ladi. Vrachni o'g'lini vrach bo'lish osonroq bo'ladi. Sabab bizda bunday tushuntirishadi. Sen 30 ga kirding. Hop, 30 ga kirding deylik. 30 yoshgacha sen qaysidir ma'lum miqdorda kitoblarni o'rganding, qaysidir narsalarni o'rganib chiqding. Sen 30 yoshda farzand ko'rsang, seni farzanding mana shu hamma kitoblarni o'zi geni ichida qo'yilgan bo'ladi. Farzanding agar seni shu kitoblarni o'qishni boshlasa, o'zlashtirishi oson bo'ladi, sabab sen o'zi bu kitoblarni sen o'qib turib keyin farzand ko'rgansan. Tushuntirayapman? Uyga borib, ota-onangiz nima ish qilgan, qanaqa ish qilgan talab ko'riladi. Men ham to'g'risi neyroxirurg bo'laman deganman. O'sha nevrologiya qiziqqanman, lekin fizikani jinim suymasdi. Lekin meditsina sohasiga kirish uchun kimyoni zo'r bilish kerak, fizikani zo'r bilish kerak, to'g'risi. Matematikani bilish kerak. Lekin avlodimdan bunday qarasam, vobshim hech kim bo'lmagan ekan. Men avlodimda biznesmenlar bo'lgan ekan. Artistlar bordi, ham artistlar. Shuning uchun menga bu soha osonroq ketdi, to'g'risi. Ya'ni o'zlaringni kasb tanlayotgan paytlaringda ota-onalaringga bilib turib nima qilishga harakat qilinglar. Sabab agar sizni ona misol uchun ayollarda o'sha o'qituvchi bo'lgan bo'lsa, avlodlaringiz sizlarga o'qituvchi bo'lish yengilroq bitadi. Ya'ni o'qituvchilik kaslari, kitoblari yengil o'qiladi. Og'ir kitoblar bor, yengil kitoblar bor. Kitobni o'qiyotgan paytingizda shunday kitoblar bor, tushunmasangiz uyqusi kelib ketadi. Qulab qolasiz. Chunki siz u yemagansiz. Xo'p. Endi savol. Sizlar haligina bu tomonni ko'rsatdilar menga. Bu tomonni ko'rsatishdan oldin qaysi biznesni, qanaqa tadbirkor bo'lishni tanlagan bo'lsin. Endi bo'pti, mana avlodim tadbirkorlar yo'q bo'lgan bo'lsa, men ham tadbirkor bo'lmayman, yo'q. Sayyus paytida tadbirkor hech kim bo'lmagan. Bilasizmi? Bizning ota-bobolarimiz, dadalarimiz sayyus biznesmen bo'lmagan. Bizda oldingi paytda olib chiqib, nimadirni olib kelib sotsangiz, spekulantni qamab qo'yardi. Bu sayyus ta'limi shunday bo'lganki, biznesmenlar bo'lmagan. Mumkin emas bo'lgan biznes qilish sayyus paytida. Hozirgi paytda uni prezident tashabbusi bilan soqqani qil, biznesni qil, eksportni qil, investitsiyani olib kel, nima qilsang qil, любой ishini qil deyapti, to'g'rimi? Rezultatlaringni qaysi kasbda biznes sohasi bo'lmasin. Klinika ochmoqchimisiz, demak, vrachlar ko'proq sizga kerak bo'ladi. Vrach texnologiyasi o'z qizig'imi yo'qmi? Kim bo'lmoqchiligini aniq bilasizlarmi? Kim maqsadlarni yozgan? Bitta qiz. Qolganlar bitta bola, ikkita. Qog'ozga yozganmisizlar? Aniq. Daftarga ham yozilgan. Mana telefon zo'r narsa, bilasizlar. Telefon yoki avtomobil zo'r narsa. Lekin telefonni shuni knopkani yoqasiz, tik-tik tersiz, Amerikan, bu dunyoning любой ish, yer sharining любой chekkasida Antarktidadan tashqari любой odam bilan bog'lanasiz, to'g'rimi? Ko'rishib gaplashaverasiz. Sekundmi sekund? Lekin telefon hech qaysi simga, hech qatga ulanmagan. Xo'p. Endi qaysidir birontalaring yoki boshqa bironta ko'chadagi inson menga yozib tushuntirib beriladimi qanday qilib bu jarayon ketayotganini? Yoki mashinani qanday yurayotganini? 100% tushuntirib bera olmaysizlar. Bilmaysizlar ham, lekin birontalaringa uni ishlashini qanday bilmaysizlar, qanday qilib sekundma sekund sizni havoga bilasiz to'lqin orqali. To'lqinni tushuntirib bera olasizmi menga? To'lqin ta'limini kimdir biladimi? Yo'q. Lekin sizga telefonni olib foydalanishga xalaqit bermaydi, to'g'rimi? Yoki mashinani qanday qilib, yo'q insonlar mashinani nimadan iboratligini bilmaydi. Hali mashina to'xtab qolsa, akkumulyator o'tirib qoladi. Bunda akkumulyator ham bo'ladimi deydi hali. Ya'ni telefon mashinani nimadan iboratligini bilmaydi, lekin mashina minib yurishga xalaqit bermaydi, to'g'rimi? Men sizlarga aytayotgan narsa bor. Agar sizlar maqsadlaringni qog'ozga yozib yursalaring, mana shu narsalar amalga oshadi. Qanday amalga oshadi bilmayman, lekin yozilgan narsa amalga oshadi. Bu xoh yaxshi bo'lsin,
Oh, yomon bo'lsin. Ayniqsa qizlarga qizlar ko'p kundalik tutadi. Tavsiya kundalik tutsanglar ham hech qachon kundalik shunaqa yozgan narsalar ham bo'lsa, buyga borib yoqib yuboringlar. Yomon narsani ham yozib bo'lmaydi. Ya'ni kundalikka borib ani iplos qoromi bugun mana asabimga tegib, buna qildi deb yozib tursalaring va o'sha orqali mana boshim og'ridi deb yozib tursalaring, mana shu qog'oz borli paytda sizlarni boshlang og'rib yuraveradi. Har safar boshlang og'rib yuraveradi. Bu bor narsa. Bizning ustozi shuna dars ta'limi bor, bitta ayol kishi kasal kelgan. Millionta doktorlar ko'rib kelgan. Kasallikni qattan topishmaydi, lekin har doim qattiqdir og'riydi. Shu tanam og'riyapti deydi. Psixologiya tomonidan o'rganib aytishgan paytda u ayol kishi har kuni uyga borib dardlarini yozargan kundalikka. Ash kundalikingiz yoqib yuboring deshgan. Kundalikni yoqib yuborgandan keyin u ayol kishi davosi topilgan. Yozilgan narsa amalga oshadi. Uni qanday ishlashini bilish shart emas, lekin ishlaydi. Sizlarga tavsiyam borib 100 yoshgacha maqsadlar yozib chiqinglar. 20 yoshda kim bo'lasizlar? Nechi pul darajangiz bo'ladi? Nechi yoshda, mana misol uchun turmushga nechi yoshda chiqmoqchisizlar? Yozib chiqinglar. Bari hammalaring bir kun kelib turmushga chiqasizlar. O 30 ga kirib turmushga chiqaman deb yozmanglar. Universitetni bitqizib, oliy ma'lumotli bakalavr bo'lib, qiz bola 20 yoshga kirmay turib iloji bor turmushga chiqish kerak. Men universitetga kirib 5 yil universitet qizi magistr bitqizib keyin turmushga chiqaman deb kerak emas. Qiz bola turmushga chiqib farzand ko'rish uchun yaratilgan. Erkak kishini aytdim haligi 99% haqida yo'nalib turgan yaratilgan. Bolalar 20 yoshga kirib qachon uylanasizlar? Nechta farzandlaringiz bo'ladi? Dadangizga mashina sovg'a qilish bormi birantalaringda? Kimda bor? Hammada bor ekan-ku, ko'pchilikda yo'q ekan. Qachon dadangizga qanaqa mashina sovg'a qilasiz? Yozib qo'ying. Sizni miyingiz aytishi mumkin, enaynikiga mashina berasan, o'zi bir simbol topmasang, BYD yozyapsan, 40 ming dollarli mashina. Yozing, ishingiz bo'lmasin, qanday qilib amalga oshadi? Prosta yozib qo'yinglar. Men inshaalloh 25 yosh kirganda dadamga 40 ming dollarlik mashina sovg'a qilaman yozib qo'ying. Bo'ldi. 100 yoshgacha yozib chiqinglar. Kim yozadi? Konkretni orzu maqsadga erishmoqchi bo'layotganlar. Bo'ldi. Bugun yozib chiqasizlar. Yozib chiqinglar. Qog'ozni yo'qotib qo'ymanglar. Men ham birinchi yozganim ko'rsa yig'laganman. O'g'il bola yig'lamaydi, lekin ko'rib yig'laysiz haligini. Amalga oshib ketgan ko'rib yig'lab ketasiz. Shunaqa. Mashina, uy nimalar yozib chiqqanman, sayohatni yozib chiqqanman. Hammasi amalga oshib bo'lgan. Hozirgizni tushunmayman. Hozir har kuni yozaman. Har kuni ertalab turib 10 ta maqsadim har kuni yozaman. Bir yilisi nima xohlayman? Bundaligi nima deb aytdim sizlarga, bepul bo'lsa hamma yaxshi ko'radi-ku. Bu ham xuddi bepulga o'xshagan narsa ekan-da. Mashina olishga pulingiz yo'q, lekin inshaalloh bu yil mana mashina oldim deb, mana xotinim dadasi mashina bering dedi, pravani o'qishga beraman dedim. Spark olib beraman. O'zi 1 tiyin puli yo'q, bo'ldi. Xotinimga Spark olib berdim, yozishni boshladim. 6 oyga chiqib mashina olib berdim. Xotinimga men mashina yaxshiroq qilaylik, minish to'rgan oldim, Nexus 3 qilib beraman desam, bo'ldi. Xotinimga Nexus 3 olib berdim bosh. Bo'ldi. Hozirgacha men har kuni yozganim amalga oshib ketadi. Kitobni 3 yil, 4 yildan beri yozib yuraman. Bodo Sheferning Pul alifbosi degan kitob bor. Alifbosi. Xolisini yozib o'yla, xolisini yozmaylami. Pul alifbosi degan kitob. Zo'r kitob, bitta qizchani hayoti bilan tushuntirib berilgan, men hozir gapirayotgan narsalarim o'shda tushuntirib berilgan. Qanday qilib omad daftarini ishlashi, qanday qilib maqsad daftarini ishlashi, mana shu bunda tushuntirib berilgan. Mana shu kitobni men o'zim bir yillik bir marta o'qib chiqishga harakat qilaman, qayta-qayta o'qib chiqaman. Yozib olinglar. Xo'p. Endi maqsadni yozasizlar. Ertaga pul topishga уже nimalarning yo'llari ochilishni boshlaydi hayotlaring. Masalan, chun turmushga chiqasizlar, erlaring pul topadi. O'g'il bolalar o'zlari уже ertaga pul topishni boshlaydi. Masalan, chun mana 2-3 ta bolalar ishlayapti ekan, bari xolasalar xolmasalar ustalarga bir beradi, 10 ming, 20 ming beradi, to'g'rimi? Hali quruq qo'ymaydi. Masalan, men ham shogird bo'lganim, meni ham ustozim berardi. Men 50 mingda ol, uning paytida 5 ming, 3 mingda biz paytda cho'ntagimda pul yurardi.
Dadangizdan pul so'ragan xijol bo'lishni boshlaysiz. Pul topishni boshlash kerak bo'ladi. Pul topish tezroq yo'l usulubi, hunar tezroq egallab olish kerak. Hunarni yana ham tezroq egallash usulubi, mana misol uchun bular 2 yil, 3 yildan beri, necha yildan beri shogirdsizlar? 3 yildan beri shogird bo'lib yuribdi. Buni tezroq usulubi bor. Bir 300 dollar pul to'playsiz. Ustani olyapti. Usta, mana 300 pul. Men endi 3 yil, 6 yil sizni ag'dan-bag'dan yetalamayman mana. 300 beraman. Bir 6 oy, 8 oyda shogird qilib chiqaring. Keyin tushunmagan joyim kelib o'rgatib turaman siz. 3 oy bilan 6 oyda siz usta qilib chiqarib olasiz. Hozir bilasizlarmi, avtoelektriklar, mashina ustalari shunaqa. Chevarchiliklar ham mas bor. Chevarchilik to'garib ochib berishgan, oyiga 100 ming so'm borib 10-10 ta qiz o'rganadi. Bu zamonaviy bu. Zamonaviy ustoz shogirdlik. Mana ham shogirdlarim bor, 1000 dollar pul to'lagan, hozir 3000, 4000 dollar pul topadi oyiga. Lekin 3 oy, 4 oyda kasbini berib yuborganman qo'liga. Xo'p. Ertaga pul topishni boshlaysizlar. Pulni boshqarish degan narsa bor. Ya'ni biznesmenda, tadbirkorlarni, boylarni o'zini pulni sarf qilish tartibi bor. Men sizlarga 100% hamma tartibni aytib beraman. Asosiy 3ta bo'g'imni aytib beraman. O'sha asosiy 3ta bo'g'imni sizlar qattiq qo'llashni boshlasalaring, bu hayotlaringizni juda katta rol o'ynaydi mana shu. Biz ertaga xohlaymizmi, xohlamaymizmi, ma'lum miqdorda daromad qilish uchun, pul to'plab uy olish uchun, pul to'plab mashina olish uchun, nimadir ish qilish uchun, pul topish uchun ishlaymiz. Topgan pulimizni nimadirga sarf qilishga harakat qilamiz, to'g'rimi? Shu pulni tartibi bor. Birinchi tartib. Topayotgan pullaringizdan 2.5%ni doimo ravishda ehson qilib ketasizlar. Ehson. Kirilcha tushunasizlar? Men lotincha o'qimaganman, to'g'risi, shuning uchun kirilcha yozyapman. Ehson. Hozir ham. Hozir ham pul topyapsizlar sizlar. Sizlar pullaring dadalaringizlar, banklaring. Har kuni yetdim 10-20 ming so'm pul beradi, to'g'rimi? Ashib berayotgan pulingizdan ham ehson qilib ketishga harakat qiling. 10 ming so'm pul beradi. 10 ming so'mdan 2.5% nechi pul bo'ladi? 250 so'm bo'ladimi? 250 so'm emas. Kichkina pul, to'g'rimi? Hozir 250 so'm yo'q. Demak, 4 kunda 1 ming so'm pul chiqarishingiz kerak bo'ladi. Ming so'mni birdaniga chiqarmaysiz. To'plab turib, ehson qilib chiqarib yuborasiz. Hozir ham pul topyapsizlarmi? Hozir ham pul kelyaptimi? Ehson qilinglar. Tushuninglar, hamma boylar ehson qiladi. Ehson qilmay turib katta zavod ochib bo'lmaydi. Prosta ehsonni hech kimga bildirishmaydi. Ehsonni chalik aytishgan, chap qo'ling qilgan ehsonni o'ng qo'ling bilmasin deydi. Bilmagan tartibda qilinglar. Sizlar qatga qilasizlar ehsonlaringni. Sizlar pulni to'playsizlar, 20 ming, 30 ming, 50 ming, 60 ming pul bo'ladi. Qaysidir sinfdoshlaringiz o'zi pulga qiynalayotgan bo'ladi. Ko'pchilik biladi o'sha sinfdoshni. Aynan oilasida qiyinchilik bo'layotgan, pulga qiynalayotgan bo'layaptimi? Bo'ldi, ana shu o'rtog'ingizga prosta berib qo'ying. Siz o'rtog'ingiz sizga ehson berib qo'ygan bo'lsa, o'rtog'ingiz kim bo'lishini bilmaysiz ham. Duo qilib qo'ying, Alloh ishini barakasini bersin, bo'ldi. Qalbingizda duo qilib qo'ying, bo'ldi. To'pling, akangizga, opangiz bor. Siylar rahim qilinglar. Opangiz oldiga, ayniqsa o'g'il bolalar, birinchi bo'lib ehson singildan, keyin opadan boshlanadi. Kelajakda sizlar katta bo'lganlaringizdan keyin singilni xabar olib turish kerak. O'sha ehson to'plab 1 kilo go'sht, 4 ta non olib turib, eshitaringa kirib, yaxshimisan, singil sog'lom yaxshimi, uyda yaxshimi, pochcham yaxshimi? Ha, bir o'zim aynalib o'tib ketayotgandim, bir kirib o'tib ketayotib. Bo'ldi, mashina o'zi yetadi. Singiz bitta duo qilsa o'zi hamma ish beraveradi. Opangizga qilib turasiz. Opangizga siylar ham qilib turishingiz kerak, aka-ukaga ketadi. Sizlarda endi hozir yoshsizlar, sizlarda o'zlaringiz o'rtalaringizda ehson tiqilyapsiz, beriladigan, oladiganlar tiqilyapti. Bilasiz, qaysidir sinfdoshingiz pulga qiynalyapti. Prosta oling, sekin aqa-baqa sumkasini shuni ochasiz, tirsak ichiga pulni solasiz. Bo'ldi. Duo qilib qo'yasan, bitta konvert solib qo'ying qog'ozga. Bo'ldi, olib o'sha ota-onasiga sarf qiladimi, nimaga? Bilasiz, qiynalayotganini. Hammalar ham bilasiz, oilaviy sharoitlar ham bir-birlaringiz. Mashina ham ehsonga o'taveradi. Pul to'playlar. Ehson to'plab, mana hali ham doska. Bitta elektronik doska olib beringlar. Mani shogirdim maktabiga nima olib kelib aytganlar. Hali elektronik kompyuterli doska bor-u. Maktabda o'qiyotgan paytda biznes qila, aytdim 300 dollar, 1000 dollar pul topardi. U elektronikdan tashqari yana bunaqa doskani 5-6 xonasiga doska yangilab bergan. Ustoz, nima kamchilik derdi. Ashu doskangizni yangilab beraymi dedi. Bo'ldi, turib shuni borib yangi doska olib kelib qo'yib berdi. Ustoz, hech kimga aytmay qo'yavering, bilmay qo'yaversin hech kim. Prosta o'ziz bildi. Maktabga qoldirib ketadi ehsonni. Chunki mana u doska mashinadan uzilib tushmaguncha shuni savobi o'sha balaga ketadi.
sizlar har bitta olayotgan darslaringizni savob o'shaqa ketishni boshlaydi. Maktabga sarf qilinglar, qarindosh urug'larga sarf qilinglar. Bu ko'p summa yig'ilmaydi. Men sizlarga aytayapman. Yo'q paytda hamma narsani qanday ishlashini bilish shart emas, to'g'rimi? Menda o'sha shogirdim ham aytgan. Ustoz dedi, dadam pul berardi, ehson qilish boshlasam dadam ko'proq pul berishni boshladi. O'tim ishlayapti ekan, ishlayapti ekan dedim. Oldin 10 ming beradilar, dedim endi 20 mingga o'tib oladilar, stavka ko'taradilar deyapti. Yoki qattandir hunar orqali pul kelishni boshlaydi, pul keladi. Mashina bersangiz, 10 karasi keladi sizga qaytib keladi. Xo'p, undan keyingisi 10% ota-ona. Ya'ni 10 ming so'mlik nisbiy pul bo'ladi. Masalaga tavsiyam, uyga borib 3ta 1 litrli bankani olasizlar. Men o'zim birinchisini shuna qilishga hamman undayman. Yo 3ta karobka qilib qo'ying. Bu bankani hech kim bilmasin. Akangiz, ukangizlar ham bilib qolmasin. Bilib qolsa ular pul kerak bo'ladi har safar. Sizda pul borligini bilib qolsa, opangizga, singlingizga, akangizga pul kerak bo'ladi-da. Bilmasa pul kerak bo'lmaydi. Sizning pulingiz borligini bilib qolsa endi ukam san emasini yaxshi ko'raman, hali pulni olib chiqib ishlatib yuboray dedi. O'shuncha hech kim bilmasin buni. 3ta 1 litrli banka yoki karobka qilasizlar, bittasiga ehson deb yozasizlar. Bittasiga ota-ona, bittasiga o'zim deb yozib qo'yinglar. Shaxsiy o'zim deb yozib qo'yinglar, o'zingiz uchun ishlatib yuboring. Har kuni 10%ini ota-onaga top ketaverasizlar. To'plab, o'zi ota-onangiz bergan pulni. Ya'ni ota-onangiz bergan pulni to'plab, alohida qilib, onangizga berasiz. Yana bor dadangizga berasiz. Dada, ha, pul to'plovdim. To'plagan pulimning 10% sizlarniki ekan. Bitta ustoz kelib aytgandi. Duo qilib qo'yingiz. Duo qiling, prosta shunday duo qilingiz. Bo'ldi. Ana duoda azga tirs. Yana hali pulni o'zingizga qaytarib beradi tepasiga qo'shib. O'zi kelajak hozir ham men dadam shuna qiladi, to'g'risini aytib ber. Dadamga 10% to'plab har safar oyamlar dadamga berib ketaman-da. 200-300 dollar, 500 dollar, 500 ming so'm, yoxud 100 ming so'mdan beraman. Zo'r ko'payib ketsa 400 dollardan berib qo'yaman, dadamga berib qo'yaman. Keyin mashina olishim kerak bo'lsa, dada, mashina olmoqchi desa, ha bo'ldi, nima bo'lyapti desa, ha bir jicha pul yetmayapti. Ha qancha desa, ha bir 25 mingga mashina olmoqchi edim, nechta pulim bor desa, 6 ming pulim bor desa, 19 ming yetmayapti deb aytadi. Ha, desa, bo'pti dedi, men 10 mingni beraman dedi. Endi beg'araz, 5%, beminnat beriladigan pul ota-onaniki bo'ladi. Akangiz pul bersa ham minnat qilib qo'yadi bir kun kelib. Qiynalganingda men mashinaga pul berib turdimmi deydi. Otangiz hech qachon bu gapni gapirmaydi. O'shuning uchun eng zo'r bank ota-ona. Eng shikarni bank. Dunyoda bunaqa bank yo'q. Bu chet ellar buni bankni bilishmaydi. Uni bilib olsa biz ishlatib yuborishar. O'shuning uchun ota-onaga to'plab ketirib, ayangizga alohida, otangizga alohida berasiz. Dada, duo qilib qo'yingiz. Pulni qayerdan oldingiz? Ha, o'zingiz bergan pullaringizni to'pladingiz. 10% sizga ekan, qolgan o'zim sarf qilaman. Kim qiladi? Mana shu ikkita narsani aytdim men. Boylikka keltiradigan narsani ikkita hisobini aytayapman. Bu hamma qadamlar kelajakda inshaalloh biznesmen bo'lmasangiz ham boy bo'lishga imkoniyat beradi mana shular. Xo'p. Yana bitta vazifa. Men bu vazifani hamma shogirdlarimga qildiraman. Men ham o'zim ham qilib yuraman shu vazifani. Bu vazifani qilmagan birontasi kelib turib, men qila olmadim. Yo shu vazifani bajarmagan bolani men yo qizni, misol uchun xodimlarim bor, ayollar bor. Men yaqinlashtirmayman o'zimga. Javobini beraman, ketavering deyman. Keyin ishlaymiz siz bilan deyman, ishlamayman. Qanaqa vazifa? Uyga borasizlar, jom tayyorlaysizlar, iliqqina suv tayyorlaysiz, bitta sovun tayyorlaysiz. Borib, dada bitta uy vazifa berishdi maktabdan. Shu vazifani bajarib qo'yishim kerak ekan deysiz. Nima eshitdingiz? Lekin o'tiring deysizlaringizga. Stolga o'tkazasiz, oyog'ini olib kelib, sovunlab, chiroyli qilib yuvib qo'yasiz. Siz bu ishni yuvayotgan, qilayotgan paytda qizlarga-ku oson. Dada, lekin o'tiring desa, dadasiga qiz bolani, o'g'il bolalarga qiyin. Bu kibr darsi. Agar sizni ichingizda zarracha kibringiz bo'lsa, kelajakda muvaffaqiyatdan umid qilmang. Ishchilar qatoriga o'tavering sizlarni. Birinchi toifa insonlarning kibri juda baland bo'ladi. O'zi cho'ntagida bir tiyin pul yo'q, lekin
unda yuradi. Kibr sindiradi hammani. Bilib olinglar. Kibrni ustida ishlanglar. O'sha kibrni siz ustlasangiz, ota-onangizni oyog'ini yuvib. Men o'paman. Realni o'paman, dadam oyog'ini o'paman. Chunki dadam ukalaring bormi? Ko'rganmisizlar dadangiz, ukangiz erkalikda ekan paytda, uy meni shirimcha ayollarni o'pardi, betlarini, qo'llarini, hamma yo'lni o'pardi. To'g'rimi? Ko'rganmisizlar? Ukasi borlar buni biladi. Sizni ham dadangiz katta qilganda oyog'ingizni ham o'pgan, betlaringizni ham o'pgan, qat'iy to'g'ri kelsa hamma joyingizni o'pib chiqqan. U sizni otangiz bo'ladi. Uyga borib, otani oyog'ini yuvish kerak. Mana shunda baraka bo'ladi. Mana bu narsani bir marta qilib va bo'ldi qutuldim endi vazifa yo'q. Bu narsani har doim qilib turishingiz kerak. Har safar shu ishni borib qilaman desangiz, sizning ichingizdan kibringiz chiqadi. Kibringiz chiqib turib, nima qilasan? Endi dadan oyog'ini yuvish kerak edi, qildi. Kibringiz siz bilan gaplashishni boshlaydi. Agar shu ishni uddalay olmasangiz, kelajakda muvaffaqiyatdan umid qilmay qo'yavering. Kimi otasi bo'lsa otasi bilan ishlaydi, otasi bo'lmasa onasi bilan ishlaydi. Otasi ham, onasi ham bo'lmasa, ota-onani o'rnini egallaydigan insonlar bor. Bu tog'asi bo'ladi, amakisi bo'ladi, xolasi bo'ladi, to'g'rimi? O'sha insonlar bilan ishlaymiz. Kim qiladi shu ishni? Men aniq ko'ray. Bajarasizlar, bolalar javobi. Bu qo'lni ko'tarin degan javobmi, erkakman deganda bu. Ichingizda kimdir, endi sizlar katta, sizlarda yig'i kelmasligi mumkin. Sabab sizlar hali farzand his tuyg'usini bilmaysizlar. Vaqt soat kelib, bolalik bo'lib, o'zingizni bolangizni quchoqlab, o'pganingizni boshlagan paytingizda keyin o'sha narsani his qilishni boshlaysiz. Qani dadangizni qanday qilib sizni katta qilayotgan. Shunchaki bugun borib bajaringlar. Ayiz qiynalsiz ayizga aytaydi, vazifa berishdi. Shuni dadamga gohi mana bitta shogirdim. Shunday bo'lgan, endi mani shogirdim emas. Mani ustozim shu menga shu ishni buyurgan mani ustozim. Mana sizlarga buyuryapman. Ustozim bitta o'zimiz o'rtog'imizga ish buyurgan. U degan ustoz shogird qilib oling deganda dadangni oyog'ini borib yuvasan, kelmasam bilan gaplashaman dedi. Dadasi qattiq qo'l inson bo'lgan. Hali bilasizlar, hali hech qachon o'g'lim demaydigan dadalar bor. Bir marta o'g'lim demaydi. Kelishingizga kispirish keldingmi? Iplos, qorama, qattiq to'ra naqadashi. Dadaning gapirish shunaqa. Endi bu bizi otamiz. Qanaqa bo'lsa ham otamiz. Xoh erkalatsin, xoh erkalatsin, lekin bari yaxshi ko'radi. Darasi shunaqa bo'lgan. Borib, dadangni oyog'ini yuvib ketsa, ustoz ilojisi yo'q, dadam anaqa meni ko'rsatib tepiboradi u dadasi. Qarachi, yo yuvib kelasan, yo bo'lmasa yo'q ket o'sha tog'iga, meni kerak bo'lsan degan. Faqat shu vazifani o'tsang kelasan, bo'lmasa olmayman degan. Borgan, dar ayasiga aytgan, ya shunaqa ustoz ish buyurdi. Bajarmasam bo'lmaydi deb, qarish topshirish kerak. Jom tayyorlagan, suvlar tayyorlagan. Keyin dadasi kelganda, dada o'tiring. Tinasan ko'rsatmoqchiman desa, ha, iplos, yana nima o'ylab topding? Kim yondirib kelyapsan, ha? Ya birontasi qarz bo'ldingmi yana deb, yana so'kishni boshlagan. Ya dada, xil o'qilib, ayasi ham, dadasi endi o'tiring, u deganda jomni olib uzi og'iga darasiga qaralmagan. Endi qo'rquv bordi. Jomni olib, hayalarini yuvib, nima qilib, o'pib darasiga qaraganda dadasi yig'lab o'tirgan bo'lgan. O'shunda birinchi marta dadasi umrida o'g'lim nima qilyapsan degan ekan. Ya'ni bu ishni qilish qiyin. Ko'zga yosh keladi, kibris halaqt berishni boshlaydi. Men o'zim ham yig'laganman, to'g'risini aytsam. Men dadam qanaqa katta qilayotganini ko'rganman men o'sha paytda. Mani o'zimni shogirdim, bitta shogirdim bor. Hozir Toshkentda o'qiyapti. Toshkentda yaxshi bitta biznes millionerni qo'lda ishlayapti. Qo'limda ishlardi Islomjon degan bola. Aytishnik, ana targetolog nimalar. Dadin maktabni bitkizgani oldimga kelgan. Qarochidim, dadin ishini qildim. Bir oy cho'zdi. Oxiri devorni qo'ydim. Islom, yo borib ishni bajarasan. Yo bo'lmasa senga javob qaytib kelmay qo'yaverdi dedim. Qaytib kelmay qo'yaverdim, to'g'risida. Menga javob deb bersan, ustoz bo'ldi. Javob juma kuni bitkizaman. Erkakcha gap bo'lsin desam, erkakcha gap dedi. Juma kuni bitkizmasam men qaytib kelmayman faqat dedi. O'sha bola dadasini oyog'ini yuvib, ustoz dedi, o'sha kun dadam oyog'ini yuvdim dedi. Men dadam bilan hech bunaqa gaplashmaganman. Dadam bilan gaplashib soat 4 kechki soat sahar 4 gacha gaplashib chiqibmiz deydi. Men umrimda bunaqa dadam bilan yaqin gaplashib o'tirmaganman deyapti.
Vazifa tushunarlimi? Bajariladimi? Aniq-a? Xo'p. Buni bu bir marta qilinadigan ish emas bu. Bu umrida oxirgacha qilinadigan ish. Men hozir ham shu ishni qilyapman. Har doim shu ishni qilyapman. Alhamdulillah shu ishni qilganlar natijasini mundayligini ko'rganman. Zo'r natija qilishgan. Biznesmen bo'lib ketmagan. Menga o'sha bloger bo'lib ketgan yo'q. Lekin o'zini shohasida o'zini ishi bo'yicha normal pul topadi. Undan keyin 10% buni aytgandagi o'zim deb yozib berasiz. Ya'ni o'zim sevimli deb yozib bersam bo'ladi. Bu nima degani? Mana bitta pulni 10% da har kuni. Agar sizlar bunga har kuni to'plasa olmasangiz, kuniga 1000 so'mdan solishni boshlanglar. Har kuni 1000 so'mdan. Shu 1000 so'm ketadi, to'g'rimi? Bitta nonni pulim, non 4000 so'm bo'layaptimi hozir? Yaxshi, non 4000 so'm. 3000 har kuni 1000 so'mdan solasizlar. Bir oyda bir marta ikkitasini ochasizlar, buni ochmaysizlar. Bu qolaveradi. Buni aytganimdek hech kim bilmasin. Bilib qolsa ketdi qulog'ini shuni. Hech kimini faqat o'zingiz biling. Buni to'plang. Kelajakda bankda ichekalar bor, foizsiz omonatlar bor. O'sha omonatlarga qo'yishni boshlanglar. Pasport olgan bo'lsangiz, foizsiz omonat bor sanoat qurilish bankida. O'sha qo'yib borib qo'ying. Bu pul ishlaydimi? Bu pul iloji boricha vobshe ishlamaydi. Hech qachon ishlatmaydi. Nimaga? Sizni qaysidir yuzda yostig'ingiz tagida 1000 dollar pul to'plansa, sizni fikrlash doirangiz 1000 dollardaqa bo'ladi. Siz bironta o'rtaqingiz ish qilaman desa, ya'ni 3 million, 4 million ish gapirsa, 10 million ish qilaylik deysiz. Sizda 10 million borda. Sizni duxingiz o'sha pulga qarab bo'ladi. Hech e'tibor qilganmisizlar biror kunligi? Hayitdan keyinmi, cho'ntakda bir 200 ming, 300 ming foyda bo'lsa, bunday qilib kelasiz, aytibdi. Nima emas? Bugun pirajka emas, oshxonaga kiraveramizmi deysiz. Pul sizga duh beradi-da. O'zlaringni his qilganmisizlar? Qani pullaring ko'p bo'lsa, boshqacha yurasizlar, boshqacha his qilasizlar o'zlaringni. Pullashni xususiyati bor. Pulni to'plasangiz, o'sha sizga bu pulni ishlatish uchun emas. Bu pulni bor bo'lish uchun to'plash kerak. Asha pul bor, sizni ishonchingiz baland bo'ladi. Bu pulni siz ishlatmaysiz. Pul o'zi ba'zan tashqaridan keladi, lekin bu pul sizga ishonch beradi har safar. Kimdir o'zi to'playdi, maralar endi bormi? Mana Yevropada qaysidir bitta universitetda nima qilishgan? Eksperiment qilishgan. Birinchi, ikkinchi sinf bolalarida, yosh bolalarida oldiga bittadan zefir qo'yishgan. Zefir bilasizmi nimaligini? Oq bo'ladiligi, shirinlik bo'ladi-yu, yumshoq. Bittadan zefir qo'yib chiqishgan, soatni qo'yib. Mana sizlar deydi 30 minut, yarim soat shu zefirni yemasalaring, biz kiramiz, kim yemagan bo'lsa yana bittadan qo'shib beramiz. Ya'ni 2 soat deydi degan. Sinashgan. Kamerani qo'yishgan, chiqib ketishgan, kattalar chiqib ketgan, bolalar o'zini holiga qo'yishganda 70-80% ana nima kerak? Bitta edimi, ikkita edimi deb shubulat yeyvorgan. Faqat 15-20% endi mantiqiy bitta yegandan ko'ra ikkita mazza-yu. Sabr qil, yarim soat sabr qilaman, bo'ldi. Soatga qarab yarim soat sabr qilgan, ikkitadan yegan. Keyin mana shu bolalarni 20-30 yildan keyin, 20-25 yildan keyin tarixni o'rganishgan. Qani nima bo'ldi bolalar? Sabri bor insonlarni daromadi sabri yo'qlarga nisbatan 10 karadan 100 karagacha balandroq bo'lgan. Ya'ni sabr o'sha nafsda. Bu yerda nafs darsi ketyapti, ya'ni nafs sinashganda qani kimi nafsi bor. Lekin sar yarim soat sabr qilganlar o'sha dollarda millioner bo'lgan juda ko'p. 25 yoshga kirmay turib. Chunki sabr qiladi. Sizda ham nafsi siz bilan gaplashishni boshlaydi. Yo'lda ketyapsiz, velosipedingiz zo'r ekan, kakras uyda 1 million to'planadi. Shu velosipedni shuni olib chiqib olaymi deysiz. Pulni sarf qilgisi kelaveradi, mana shu pulni. Mana shu ayniqsa oltin devor degan nima bor? Spektakl, kino bor. Eshitganmisizlar, ko'rganmisizlar hech? Ha? Devor buzish ekan, tilla topib oladi, kechasi bilan uxlamay chiqadi bechora. Pulni sarf qilgan. Bizning o'zbekistonda xususiyat bor. Ayniqsa yosh kattalarda, ota-onalarga sezgan bo'lsalaring kerak, uyda jiji pul paydo bo'lsa, kechasi bilan uxlamay chiqishadi bechoralar. Dadasi ash pul bekor yotdi, shu aynilarni qarab, kakras qarang taxta bo'lib ketdi. Akfaq boraylik, qo'shilardikim akfada boshlashadi. O'sha xususiyatga o'zlaringi berilib qolmanglar. Bu pulni to'planglar. Xo'p, ishlatsa bo'ladimi? Xo'p, misol tariqasida 1000 dollar pul to'pladingiz. Mayli,
maksimum 20% ishlating. 20% bu 200 dollar bo'ladimi? O'shini ham ishlatganingizda qatti ishlatish kerak. Pul keladigan xonasiga ishlatish kerak. Misol tariqasida siz vrach nima mana usta deylik, va usta. Ustaxona ochdi. Lekin 200 dollarlik bitta stanoy bor. O'sha stanoyda olsa, tikadiganmi, yopishtiradiganmi? Daromad oshadi, klient ko'payadi. Borib 20% ni olib ishlatsa bo'laveradi. Sabab uni yana investitsiya qilyapsiz-da bu. Investorlik qilyapti, ya'ni o'ziga pulni faqat ko'paytiradigan joyiga sarf qilyapti. Yoki buni kitob olsangiz bo'laveradi. Sizlarda endi 100 ming so'm to'plansa, chiqib 20 ming so'mga bitta kitob olsanglar ham, o'sha kitobni olib o'qisanglar ham bu investitsiya kiradi. Chunki siz ilmingiz oshgan sari pulingiz ko'payadi. Halinga sizlarga aytdim. U tomonga o'tish uchun mo'ni ko'p ishirish kerak. Maniki ko'proq kitob tiqish kerak. Agar kitob tiqmasangiz, kitob tiqqanlarning qo'lida ishlaysiz. Aksariyat o'zi shunaqa, maqsadi yo'q insonlar, maqsadi bor insonlar qo'lida ishlaydi. Shuni hisobga olib qo'yinglar. Kelajakda o'zini orzu maqsadi yo'q insonlar, maqsadi bor insonlarning qo'lida ishlaydi. Buni to'playsizlar, to'playsizlar, aytganimdek 20%, qolganiga o'zi borini o'zini qanaqa his qilasizlar o'zlaringni. Prosta shunchaki to'playinglar, o'zlaringiz shuni odatga tiqib yuboringlar. Sizlarda odat bo'lsin, pul to'plash odati bo'lsin. Berish odati bo'lsin, birinchi bo'lib keyin pul to'plash odati bo'lsin. Inshaalloh agar mana shu 3 ta qadamni, buni yana qadami ko'p. Biznesda oilaga, ro'zg'orga nima qilish, taqsimlashni men asosiyini aytib berdim sizlarga, hayotni o'zgartiradigan. Mana shu 3-10ni qo'llasanglar ham o'z normal pul topasizlar. Inshaalloh kelajakda. Menga qancha vaqt berilganini, uzi soat 10 yarim bo'lib, nechiga belgilar o'zidan albatta. 10 yarimga 5 minut nima qilaylik, bir savol javob bo'lsa shu bilan. Xo'p, kimi qanday savol bor, tushunmagan joyi bo'lsa, gapiring. Savolingiz bormi? Masalan, siz bir yil ichida shuncha maqsad yozgan edingiz-da. Ha. O'shandan qancha foizgacha? Yiliga 100 ta yozaman. 4 yildan beri yiliga 100 ta yozaman. O'zi 60 tada tugaydi gohida maqsadlar. 60 ta maqsad tugagandan keyin yozishni boshlayman. Uni bitta shogirdim bor. Ha shuni uylab yuboraman. Shuni ha shuni Jamshidni uylab. Alhamdulillah, yaqinda 27-chi kuni uylab yubordim. Men uni uylaganim yo'q. Men uni uylay. Men prosta niyat qilib qo'ydim, ijobat qilib berdi Alloh. Uylandi o'sha bola. Shogirdim edi. Ya'ni yiliga 100 ta maqsad yozishga harakat qilaman va yil davomida o'sha maqsadlarimga oid harakatlar qilishni boshlayman. Shu maqsadim, katta-katta maqsadlar bo'ladi ichida. Mashina olish, tam sayohatga chiqish, u davlatga borish, bu davlatga borish. Ularni yozib chiqaman. Keyin prosta o'shlarga o'shlarda qadamini qilishni boshlayman. Alhamdulillah, misol uchun yiliga yo'q deganda bir marta o'zi 2 marta, 3 marta kirish davlatga chiqib, bir marta davlatga chiqishga harakat qilaman. O'zi Gruziyadan o'tgan hafta keldim men. Prosta ketdim, ketdim chiqib. Biz e'tibor chiqib kelamiz, bir hafta davom qilib kelamiz, yana kelamiz. 100 ta maqsad. Qo'llaringizga endi sizlar menda alohida o'zi maqsad qo'yish darsi bor. Men u darsda o'tganimda yiliga 100 ta maqsad yozdiraman shogirdlarimga. Qiyin, men o'zim ham qiynalib ketaman. Men mana bu yil alhamdulillah maqsadlarimni 31 dekabr kuni Makkada nimaga Ka'baga qarab turib yozganman. Ka'batullohda oldida o'tirib, o'tgan yilgi maqsadlarimni ko'rib chiqdim, nechtasi amalga 70, gohida 80, endi 80% juda kam bo'lgan, aksariyat 100 ta yozganingizda bir 70% amalga oshib ketadi. Gohlarni o'tirib qani amalga oshini ham tushunmay qolasiz. Bitta shogirdim harbiy, harbiylar bilasizlar, oylik 4 million, 5 million oylik berilgan bo'ldi. Ashu oylikdan boshqa topish imkoniyati yo'q ularda. Ular biznes qila olmaydi. Ular faqat harbiyda, ular ortiqcha ish qila olmaydi. Nimadir bo'lib, onlayn darsinga qatnashib qolgan. O'zi menga aytib beryapti, "Ustoz, men harbiyman" dedi. 4 million oylik olamiz dedi. Bizni bironta ish qilishimizga imkon yo'q. Endi siz yozib tashlab, yozish bepul ruchka pul 2000 so'm turadi, 1000 so'm turadi ruchka. Yozib o'rdingiz. Hammalar ham shaqara-shaqar yozib tashlab dedi. iPad yozdim dedi. 2.5 ming dollar bilasizlar, iPhone'da lay noutbuki bor. Uni yozdim, mashina yozdim, uy oldim, bu yozdim, hammasini yozib tashladim. Tekin o'zi men ham tekin ekan deb yozib tashlab dedi. Ustoz dedi, 1 yil o'tdi dedi. Lekin 60% dedi amalga oshirdi. Oldimda deydi 2.5 ming dollarlik noutbuk turibdi deyapti, iPhone deyapti. Mani oyligim bilan bu zormani noutbukni olishda umuman imkoniyati yo'q deyapti. Men 1 yillik oyligimni to'plab turib keyin olishim kerak deyapti.
Lekin dedi 60% amalga oshdi dedi. Men hozir sizga yozayotgan xatimam dedi, o'sha noutbukni yozyapman dedi. Ustoz ishlayotgan. Mana shu ovozli xabarimni hammaga tarqatib yuboring, ishlayotgan, ishlayapti. Men harbiyman, menda ishladi deyapti. Hozir ham tushunmayman dedi, qatdan kelganim dedi. Lekin fakt men orzu qilgan narsamda. Sizlar yozinglar. 20 ta chiqardim, 10 ta chiqardim, 30 ta chiqardim, yozib ketaveringlar. Endi bitta narsa, gohilarda sizlarni o'zlaringa nisbatan maqsadlaring tugaydi. Bizda duo degan narsa bor, ijobat bo'lish degan narsa bor. Gohi paytda siz qo'ygan maqsad sizga tegishli emas. Sizni opangizga tegishli, akangizga tegishli. Misol uchun, akangizni mashina olishni xohlayapsiz. Yozayotganlaringizni maqsadlarni bo'lgan zamonda yozinglar. Tushuntiryapman? Inshaalloh men akam mashina oladi biz. Akangizni mashina olish xohlayapsa, maqsadga birinchi bo'lib inshaalloh deb yoziladi. Keyin pastiga akamni Gentra mashinasida masa qilib dam olgani bordik. Ya'ni akangizni mashinasi Zaporojye ham yo'q. Lekin siz akamni Gentra mashinasida Shohmardonga dam olgani bor deb yozdik. Bir kun kelib inshaalloh haqiqatan ham akangizni Gentra mashinasida Shohmardonga borasiz. O'sha narsa aynan siz yozgan tartibda amalga oshadi. Mashina qilib, birov uchun ham niyat amalga oshirsa bo'ladi. Ishlaydi. Faqat ehtiyot bo'ylar, 100% ishlaydi va amalga oshadi. Yana ana iplos xoramni cho'kib o'lib ketdi deb yozib olmanglar. Yoki ana kambag'al bo'lib ko'zimga ko'rinmaydi, shu maktabimizdan ko'chib ketdi, asabim yetyapti, har safar ko'rganda yozib olmanglar. Shundan bo'lib qolishi mumkin, siz qilgan niyatingiz o'zingizga 10 karra battar bo'lishi mumkin. Siz haligi buni Xoromi Begzodni ko'rib asabim deyapti. Shu Begzod boshqa maktabga o'chib ketdi desangiz, kelsa siz maktabdan haydab yuborishgan bo'lsa, o'z maktabdan boshqa maktabga o'tib ketgan bo'lasiz. Amalga oshadi. Faqat sizga 10 karra ko'proq oladi. Siz birovga nima tilagan bo'lsangiz, 10 karrasini o'ziga kutavering. Yaxshilikdan ham yomonlikdan ham. Shuning uchun yozayotganimizda ehtiyot bo'lib, birovga nisbatan nima yozayotganimizda ehtiyot bo'lib, misol uchun nima yozmoqchisiz? Yozavering, tekin ruchka minsin. Yo'q bo'lsa berib ketaman hammalaringizni. Yozinglar. Daftar ham tekin, qog'oz bir-birlaringizga. Xo'p, yana kim qanday savol bor? Ayting. YouTube, Instagram, Telegram, blogerlik kanallari, Oybek Qosimov. Instagramni soqol ishlar. Instagramda Oybek Qosimov ham bor, soqol ishlar ham bor. Oybek Qosimov, aqlli Oybek Qosimov, hozir sizlar oldida turgan soqol ishlar, u bloger. U вообще tomib ketgan bo'ladi. Unga e'tibor qaratmaydilar. Chunki u yerda YouTube da, Instagram da o'zining algoritmlari bor. U yerda chiroyli video qilsangiz yemaydi. Aynan jicha jinnilik qilib, odamlar e'tiborini tortish uchun jinnilik qilsangiz, keyin u videoning kombinatsiyasiga millionga chiqadi. Bu boshqa tartib, bu boshqa tartib. Ну, Oybek Qosimov aqlliroq soqol ishlarga nisbatan. Xo'p, savollaringiz bo'lsa, hammalaringiz sog' bo'linglar. Inshaalloh sizlarda yaxshi kelajakda o'zining maqsadiga erishgan, ota-onasiga hojga jo'natgan, mashina olib bergan, millioner bo'lishlarini ko'rib qolish niyatdaman. Dollardan millioner bo'lib ketib, shu Oybek ham ko'rib qolinib, 20 ming, 30 ming sovg'a qolsalar, xafa bo'lib qolmang, ko'nglim bo'sh, meni ham aytib qo'yaveray. Hazilu, lekin kelajakda Oybekga dars bergandingiz, mana ishlatdi, mana effekt berdi deb kelsalar, men xursand bo'laman. Men sizlarga hozirgi paytda 2000 tadan oshiq shogirdim bor. 2000 tadan oshiq shogirdimda ishlagan narsani aytdim men. Eng zo'rini, yog'ini aytdim, bilasiz nima deydi? Siraz tajribadan o'tgan. Aytdim 2000 ta tajriba qo'yganlarim bor, hammasi effekt. Ya'ni birinchi o'zimni sinayman. Effekt berdi ya deyman. Maktabda o'tgan yil 2023-yili maktabni bitirgan va 3 oy maktabni bitirgan. Cho'ntagida bir tiyin puli yo'q. Men aytdim, ota-onangni umriga jo'natib yubordim. Ota-onani hozir 1200 dollardan u 1200 dollardan oldi, 2,5 ming dollar pul ketdi, darasiga yana 500 dollar pul berdi, 3000 dollar pul ketdi. Maktabni bitirdi. Bir tiyin pul yo'q. Kitob sotib pul qilyapti. Kim tashab yubordi u biznesni? Dadam bilan uni umriga jo'natib yubordi. Dada, aka ustoz 3000 dollar pul kerak dedi. O'tdi san dedim, pul berib yuborgan. Sen Xudodan bilasan dedim. Yozasan dedim. Amalini qo'llaysan dedim. Ya'ni yozasan, ota-onam umriga jo'natib oldim, bor duo olasan dada. Aya, 3 oydan keyin duosi umriga jo'natyapmiz. Tayyorgarlik ko'rilar deysan, duolarni olasan, uyga borib yozasan, ota-onam mart oyiga, may, iyun oyiga jo'natib yuboring, yozasan.
Bo'ldi, keyin shuna borib tentaga o'xshab turistik byurolarga harakat qilaverasan. Pul qanday keladi, bilasan, bilish shart emas. Sentabrga, oktabrga darasini narsa jo'natib yubordi. Mayda bitqizdi, sentabr, yo oktabr yo noyabrda darasini narsa jo'natib yubordi. Hozir qattan pul olinsam, hozir ham o'zi bilmaydi. Men ham hayronman, shuncha pul qattaga kela, hozir shu pul kelyapti deb aytadilar. Ha, mashina olish kerak, ammo ol 3000 dollar topdingmi, yana pul topib, Spark'ga olsam, o'sha paytda qana pul kelganini hozir ham bilmayapman deydi. Ota-onaga qilingan niyat tez ijobat bo'ladi. Ota-onaga nisbatan juda tez bo'ladi. Mayli. Sog' bo'linglar, inshaalloh yaxshi vaqtlarda ko'rishamiz sizlar bilan. Ketdik. Bo'ldi, sog' bo'linglar.